Hammaga salom. Bugun biz Sergeli bozordagi bir necha modellarning narxini ko'rib chiqamiz. А еще какие там плюшки? Автомат 11 мин. Hozirgi kunda bozorda 2019-2020-yilda ishlab chiqarilgan Gentra'larning o'rta narxi 13 ming dollardan 14 ming dollargacha. Bu mashina 2020-yilda ishlab chiqarilgan, probegi 65 ming kilometr va narxi 14200 dollar. Ichki qismi haqida gaplashadigan bo'lsak, bu yerda full tonirovka, podogrev sidenij, chexol va lyuklar mavjud. Он только за игрманчилда кобальт ларда нархеса. Он бурминнан, он и кимин доллар гече нархланья. Айнан, бу автомобиль хахада яблоча до ямбольсек, бу машина и кимин сакзанчилда и шляпч харльян, пробег 800 километр, тортенч позиция автомат, нархеса, он бурмин доллар. Состояние с корруптур генгиз де енги дей, машина хайдалеш китайор, бем морал келеп, олеп кетсенгиз болед. Нексел ареса, 11 000 dollardan 11500 dollarga qadar narxlangan. Aynan bu avtomobil haqida gaplashadigan bo'lsak, 2021-yilda ishlab chiqarilgan, probegi 44 000 km, narxi esa 12 000 dollar. Kimon 2020-yilda ishlab chiqarilgan Chevrolet Spark'larning o'rta narxi 10 000 dollardan 10500 dollarga qadar. Aynan bu qora Spark haqida gaplashadigan bo'lsak, bu yerda birinchi Malibu'ning multiruli, Mercedes deflektorlari va podogrev sideniy funksiyalari mavjud va bu avtomobil 10800 dollarga narxlangan. Va hozir biz Chevrolet Tahoe'ni kichik obzorini qilib o'tamiz. Mashinada 300 ta ot kuchiga ega 602 litrli atmosferni dvigatel joylashgan. Avtomobilda slepoy zonalarni assistenti, adaptiv cruise control, chiziqlarni nazorat qilish assistenti, kattagina display, lyuk, multirul va undan tashqari juda ko'p ajoyib funksiyalari mavjud. Mashinaning ishlab chiqarilgan yili 2020, yurib o'tgan masofasi 61 000 km va uning narxi 55 000 dollar. Bugungi obzorimiz shulardan iborat edi. Qaysi mashinani obzor qilishimizni xohlasangiz, kommentariyaga yozing. Keyingi haftada ko'rishguncha, xayr.